Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Mana Samarqanddan Ro'shan akam keluvdilar. 9 oy oldin ekkan ekanmiz bularga, mana oldi ikkita chekkalarga ekkanmiz. Mana hozirgi 9 oylik holati. Mana hozir ko'rsatamiz. Mana ekilgan joylari. Mana bu yo'cheti. Hamma orqalarini so'raydi, donor sohalarini. Donor sohalari umuman bilinmaydi mana. Olingan joyi. Umuman bilinmaydi. Donor sohalari zo'r. Saqal ichkiroq qiling, saqal yana. Mana ekilgan joylari. Bu mana 9 oylik natijasi. Xursandmisiz aka? Xursandman. Yaxshi chiqdimi? Zo'r, rahmat sizga.